أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة الله إيمان keltirganlarga فرعونning ayolini misol qiladi. U aytgan ediki, "Ey Robbim, menga jannatda o'z huzuringda bir uy bino qilgin." Tahrim surasi 11-oyat. Va Hud surasining 73-oyatida aytadi. Rahmatullohi va barakatuhu alaykum ahlal bayt. Ey ahli bayt, bu sizlarga Allohning rahmati va barakotidir. Va Maida surasining 86-oyatida aytadi. Ma yuridullohu liyaj'ala alaykum min haraj, walakin yuridu liyutahhirakum. Alloh sizlarga qiyinchilik qilish uchun istamaydi. Sizlarni poklashlik uchun istaydi, ya'ni hukmlar chiqaradi. Va Niso surasining 32-oyatida aytadi: Lirrijali nasibum mimma iktasabu walinnisai nasibum mimma iktasabna. Erkaklarga ham qilgan kasblaridan nasiba bor, ayollarga ham qilgan kasblaridan nasiba bor. Bugun 18-yanvar 2022-yil. Ahzob surasining 9-qismidamiz. Bu qismda birinchi mavzuimiz ayollarni ko'cha-kuyda ochiq-sochiq yurishdan qaytarilganligi, ular uylarini lozim tutishlari kerakligi haqida. İkinci mavzuda Alloh insonlarga ahkom chiqarar ekan, ularni qiynab, siquvga olish uchun emas, ularni foydasi uchun chiqaradi. Ularga rahmat, barakot bo'lsin deydi. Xosatan ahli baytga Allohning rahmati va barakoti haqida gapiriladi. Ularni buni muqobilda mas'uliyati nima? Va boshqa ahli baytlar ham, ya'ni xonadonlar. Va uchinchi mavzuda vaqtimiz yetsa erkaklar bilan ayollar asl islomda teng ekanliklari. Erkaklarda afzalligi ba'zi istisno o'rinlarda xolos. Ana shunga misollar keltiriladi. O'tgan darsda 33. oyatga yetib keldik. Alloh aytadi: "Vaqorna fi buyutikunna va la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Va aqimna as-salata va atina az-zakat." وأطيعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وإي أيالار أيلارينغدا قرار تابينلار. إسكي جاهليتدغي أوچق ساچقليكدغي أوچق ساچق بوميلار. ونامازنى قايم قلينلار وزكاتنى أدا قلينلار وأللهغا ورسولغا إطاعت إتينلار. الله سلردن Ey ahli bayt, najosatlarni ketkizishni, iflosliklarni ketkizishni iroda qilyapti xolos. Va sizlarni butkul poklashni istayapti xolos. Demak, bir qancha ahkomlar bu oyatning ichida, birma-bir tafsilotiga kirishamiz. Va qorni fi butikunna. Uylaringda barqaror turinglar deyapti. Asli ayol uy bekasi o'zimizda aytgandek. Ko'chani odam emas ayol kishi. Lekin ko'pincha islomni yomon ko'rib, yomon ko'rsatayotganlar ayollarni go'yoki islom ularni haq huquqini poymol qilgan, uyiga qamagan odam hisoblanmagan qilib ko'rsatadi. Mana deydi, uyda o'tir deyapti. Ko'chaga chiqma. Aslida esa ayol kishi ko'chaga chiqishligi, kuni ko'chada o'tishi, ya'ni ishlab yoki behudaga birinchidan uni o'zi ayolligiga zarar qiladi.
Ger çünkü yoksa yani. Kuşada yürüyüşü yani. İkinciden onun iyiliğe zarar, iyiliğe deyigende. Üçüncüden farzantlarına zarar. Turunciden bütün cemiyetine zarar bular. Kandil kıldızayız, hoz bunu tafsilotla etmemiz. Birinciden uzuge zararlıge, bunu kuşaya çıkıp yürgen ayollar etsin. Künü kuşada ötüken ayollar, bir yıl şimdi yıkıp yürer, yerap, iki yıl yürer. Ahırı varıp varıp ayolge okşap, uyudu utursam, arzu kıp kolardı. Okatımını pişirsem, balamge karasam, arzu kıp kolardım geri bize. Ayolde bugün, kuşada yürüyüşlüğünü onu irk edip, işleşliğine, onu irk edip, onu tuluk topşurgen cemiyetler, onu ortadan kim çıkan mammoge, içim topşliği de, şimdi başarı bir köşeye kırp bagen. Misal üçün Fransiya. Kişe gündüzde Fransiya prezidenti çıkıp eti yaptı. Ayollar, ammavi transportta tegiş oğluyla kupligiden, ammavi transportta mimi koyuptu. Metroge, poizge, avtobuslar o hakkında. Kımmet bu zaman, Xos haydovchi yollab shu manzilga boryapti ekan. Endi prezident Fransiyani chiqib aytayaptiki, o'sha ayollarga og'zida o'sha hurriyatni berib qo'ygan odam o'sha. Islomni yomon ko'radigan, islomofob odam. Buni yechimi nima? Yechimi islomda-ku qarang. Shunda ham ko'zi ko'rlik qilib, endi yechim aytayaptiki, militsiyani sonini ko'paytiramiz, har bir transportda militsiya yuradi. Tegichoqlik qilinayotgan ayollarni himoya qilib Öke tikişağlı kılıyken erkeklerde cazalar, hani şu, her bitti transportta milisi yüşküreye geyindi. Kuresi bana karın, birinciden ayollar uzu zarar kurdu, mümme koydu şu transportke. İkinciden bunun zararı indi cemiyet getiği yaptı bana. Her bitti ayol yoğunda indi milisi yüşküreye geyindi. Bundan kura ayollarda uzu erkeğini şu derecede bir olmaz ki gerek hemen olmayı içilerdi. İşlerse ham uzunca xos erkeklerge aralaşmaya digen işlerde işler çıkarak hemen ama işlerdi. Bana şunu ayeti yapımız, bunu tecrübeden unutkızıp kurdu bana şu açık saçık cemiyetler, Avrupa. Şimdi bunu geçimizde hazır tapamaya hareket ediyorlar. Ortadan kim çıkan mamalardan. Kiyen ayol kişi iyiliğe zarar dedik, değil mi köşede yürüyüşlüğü. Çünkü günü boyu işler köşeden kese ayol kişi. İrem günü boyu köşede işler kese. Ularda ovqatini, issiq sovuqini kim qaraydi? Ana shuni ortidan er bilan xotin o'rtasida janjal chiqadi, sovuqchilik tushadi. Yashash shunchaki ko'rgazmaga bo'lib qoladi. Erkak xotining bor deyish uchun shu ayolni ushlab turadi. Xotin ham eri bor deyish uchun shu er bilan yashab turadi. Asli ikkalasini ko'chada qarasangiz, begona xotini yana o'ynashi, bunisini ham shunday o'ynashi bo'ladi. Odamlar nima deydi degan gapdan qo'rqib, ajrashmay yuriladi. Endi o'sha hayot bilanmi? Uchinchidan keyin farzandga zarari. Erkak ham kuni bo'yi ishlasa ko'chada, xotin ham kuni bo'yi ishlasa ko'chada. Farzandni kim tarbiyalaydi? Ana shuning uchun bunaqa jamiyatlarda ko'rasiz, farzandlar xuddiki xohlagan tarafiga qarab o'sayotgan daraxtdek butalanmasdan hamma tomonga qarab xohlagandek qilib katta bo'ladi. Uni ortidan esa mana jamiyat buziladi keyin. Ana shu jamiyatga zarar dedik. Şunun için hem İslam'da ne kılınken? Allah ayette etti ki, asli ayol kişi üyde otursun. Bunu taminatını ir kıladı. Vakar da fi buyutikun ne diyor bana? Üylerinde karar tapınlar. Bu eski cahiliyette ki, aç saçıp köşede yürüyüşlüğüde yürümeyler diyor bana. Bu ayol köşede çıkışıdan kaytarılmaz şunu bulalım. Köşede aç saçıp çıkışıdan ve köşenin adamı bu kalışıdan kaytarılmaz. Eri bilen yürüse yoruladı ayol kişi köşede. Mahramı bilen yürüse yoruladı. Hiç kimin uyge kalamaydı. Lekin onlar yok mu? Eri mahramlar bu açık başı açık kaldı köşe köşede sayağı yürümeydi. Bana şu umumi maksat. Şimdi tafsilotga kiramiz. Birinci söz ayette vakar ne? Köpçilik. Susan Arapçadan bir haber borlar. Şu sözde uyuladı ki vakar sözden kim çıkandı uyuladı. Çünkü tafsirleri de karasak hem köpünce Uzbekçe tercümelerdi. Vukar bilen türünlerdi bir yazışardı. Aslı ise ayetteki birinci vav harfi atf deyildi. Yani o vukar sözüdeki vav emez. Va degen manodaki vav. Bunu fayda için etkide yapman. Manoda aslında dahli yok. Aslı ayetteki buyruk karna.
U qaror so'zidan olingan. Faqat ikkita r-ni biri hazf qilib yuborilgan, sarfanda ma'lum endi nima uchun hazf qilinishligi. Ya'ni barqaror turinglar degani. Endi yana bir qiroat bor shu oyatda. Va qirna fi buyutikunna qiroati. U ana o'sha qirna qiroati qofni kasrasi bilan o'qilinganda. O'sha viqordan olingan. Va qaro yaqiru qirna. Unda ham lekin birinchi vav u kalimaga tegishli vav emas. Shunchaki o'tgan oyatga bog'lovchi harf bo'ladi. Ikkala qiroat ham sahih. Va qorna qiroati ham unda qaror uylaringda barqaror turinglar degan ma'no chiqadi. Va qirna qiroati ham sahih. Unda uylaringda viqoringlarni, ya'ni hurmatingizni saqlab, uyda o'tiringlar degan ma'no chiqadi. Shunchaki arab tiliga tegishli e'tibor qilish kerak bo'lgan foyda ya'ni. Keyin aytadiki fi buyutikunna uylaringda ana shu barqaror turinglar yoki viqoringlarni saqlab turinglar deydi. Shuning uchun o'zimizda aytamiz, ayol kishining uy bekasi deyiladi. Ayol kishi uyda o'tirishi uni ishlashi shu. Hech qachon bekor o'tiribdi uyda deb gapirmaslik kerak. Bizda jamiyat mana shunaqa gap bilan ayollarni buzyapti. Kun bo'yi bekor o'tirasiz, bir qo'lingizda dokumentingiz bor yoki kasbingiz bor, ishlasangiz bo'lmaydimi deb odatda qaynonalar, qaynotalar kelinlarini ko'chaga chiqishga majbur qiladi. Alloh aytayaptiki, uy kimligiga o'zi qarang. Fi buyutikunna sizlarning uylaring deyapti. Uy asli ayolniki ekan, mulk tarzida emas, to'g'ri, ya'ni u o'z xohlasa sotib yuboradi, xohlasa birovga berib yuboradi, xohlasa pulini ishlatib yuboradi degani emas, lekin modom bir erkakning xotini bo'lib turar ekan bir ayol, uy o'sha ayolniki. Uyda bekor o'tirib deb uni ma'lumot qilinmaydi. Ishi shu. Yana takror aytayapman, bu degan ayollar uyni sotib yuborsin degani emas, xohlaganiga. Modom xotin bo'lib turar ekan, uyda o'tirishi uni ishi. Shuning uchun ham Alloh uyni ularga nisbat berib buyutikunna deyapti. U ko'cha ko'yiga chiqib ishlashligi avrat ko'chaga chiqishi degani. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu haqida aytdilar. Al mar'atu awra fa idha kharajat istashrafaha shayton. Ayol avratdir. Chiqqandan shayton unga ko'z tikadi deganlar. Imom Tirmiziyda kelgan hadis. Demak, o'zini avratini o'zi ko'chaga chiqarishidek gap. Erkakmi, qaynonami, qaynotami xotinga qarab chiq ishlasang ham uyda turavermaydi. Shaytonga ko'z tikari chiqqandan deganlari, ya'ni bir fitnaga uni sababchi qiladi shayton. Kimlardir xayolini buzib o'sha ayol bilan gaplashtiradi, o'sha bilan o'ynash qiladi, ham kasb degan bir bahonalar bilan gaplashadi, hech bo'lmaganda og'izda shunchaki o'ynash bo'lib yuradi. Bir yomon fahshga bo'lmasa ham. Va hatto namozda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Solatul mar'ati fi baytiha khayrun min solatiha fil masjid." Ayolni uyida o'qigan namozi masjiddagi namozidan yaxshi dedilar. Allohning uyiga chiqish bo'lsa ham, lekin uyida o'tirishligi shunda afzal deyildi. To'g'ri, so'rasalar, izn so'rasalar man qilmanglar dedilar. Shuning uchun ham Savdo onamizga aytishgan ekan, Rasulullohning vafotidan keyin endi u kishi boshlari ochiq. Siz nega opa singillaringizga o'xshab, ya'ni boshqa ummul mu'minlar singari haj qilmaysiz, umra qilmaysiz? Qolgan onalarimiz haj umralariga borib kelib yurganlardir Rasululloh vafotidan keyin. Shunaqa deyishganda Savdo onamiz aytganlar: "Qod hajajtu va tamartu va amronillah an aqiru fi bayti." Men haj ham qilganman Rasululloh bilan deganlar. Umra ham qilganman Rasululloh bilan. Alloh menga uyda o'tirishlikni barqarorlikni buyurgan. Ya'ni nimaga Alloh buyurgan ishni ado qilganimdan keyin endi yana meni chiqishga majburlayapsizlar deganlar-da. Shundan keyin Savdo onamiz janozasi chiqqan uylardan. Ibn Munzir rivoyat qilganlar bu qissani. Umuman ostona hatlab ko'chaga chiqmaganlar boshlari ochiqligi uchun. Yana aytayapmiz, ayolning eri borligi boshqa holat. Lekin eri yo'q, boshi ochiq ayol ko'chaga chiqdimi, albatta fitna bilan qo'shilib chiqadi. Ana shundan umuman chiqmaganlar janozalar chiqqan uydan. Imom Salabiy rivoyat qiladilar. Oysha onamiz mana shu oyatni o'qisalar tinmay yig'lar ekanlar, hatto ro'mollari hul bo'lib ketar ekan. Chunki u kishi ko'chaga chiqib ketib qoldilar Rasulullohning vafotidan keyin.
Hajga ketaman dedilar. Madinadagi Usmon radhiyallohu anhu ni qatlida fitnalardan qochib. Lekin hajdan odamlar u kishini qo'yada qo'ymay, sulh qilasiz, sizning gapingizga kiradi odamlar deb Ali radhiyallohu anhu bilan boshqa narigi tomon Muoviya radhiyallohu anhu o'rtasidagi fitnalarga aralashib qoldilar. Buni xulafolar darsida tafsilotini aytdik. Undan keyin qalbida maraz borlar tam aqldi u kishiga. Tuyalarini oyog'ini kesishib Havdacıdan, pardadan o kişiye karab, Humeyran'ı gördüm deyip kışkırdılar, fasıklar. Yani şu hürmetleri koymayı bugün için, her dönem şu ayette okusalar, Ayşe anamız yığa gelirler. Yani de iştihat kıldılar. Müştahit insan iştihat kısa, hata kısayın bitti acir var, Ayşe anamız gibi. Uşa hataları gelin, inşallah acir var. Bu, şu ibret buluş gereğiydi. Bu kişinin malamet kılınmaydı. Lekin uzları ben çünkü pişeyim oku gelirler. Şunun için de meyti yapmaz. Ayol kişinin işi, hatto umr mu'minlari mana tajribadan o'tkazib ko'rib aytgan narsalari uyda o'tirish kerak. Xususan bosh ochiq qolgan paytda. Hatto Ammar radhiyallohu anhu Oysha onamizni shu tuya bilan kelayotganlarini ko'rib, "Ey ona, Alloh sizga uyda o'tirishlikni buyurganki, nima qilib yuribsiz bu yerda?" deganlar. Oysha onamiz hech narsa deya olmaganlar. Ammorni shijoatiga tan berib, hali ham haqda aytishda hech kimning ma'lumotdan qo'rqmas ekansan, ey Ammor deganlar. Haqda aytding deganlar, lekin orqaga qaytishga yo'l qolmagandi keyin. Fitnachilar uchun qo'ymagan. Endi shu o'rinda yana bir narsaga ta'minot berish kerak. Bugungi zamonda uyda o'tirib, ko'chada yurgandan battar uyda o'tirish bor. Internet orqali ijtimoiy tarmoqqa kirib, odamlar bilan kommentlarda gaplashib yoki haqiqiy o'zi o'ynash topib olib gaplashib uyda bitta xonaga kirib olib o'zini taqvodor bo'ldim deb o'ylaydi. Mana oyatda aytilgan narsaga amal qilyapman. Uylaringda qaror topinglar degan mana bir oydan beri uyimdan chiqmayman deydi. Lekin qarasangiz, unaqangi uyda o'tirganda ko'chada yurgani fitnasi kamroq bo'lardi. Chunki ayol kishi ko'chada yursa, xohlagan erkak bilan gaplashib, qo'ltiqlashib ketavermaydi, qo'rqadi odamlardan. Ammo bitta xonaga kirib olib yashirinib olib, hech kim ko'rmaydi, bilmaydi uni. Xohlagan ishini qilsa bo'ladi. Bu uyda o'tirish deyilmaydi, undan battar bu. Yoki ummatni fitnalariga aralashib, men uyda o'tiribman deb telefon olib olib, kerak bo'lsa qamoqda o'tirib hozir buni. Bu tashqarida yurgandan battar ishlar qilaveradi. Uyda o'tirganda ana shu ijtimoiy tarmoq degan narsadan ham yig'ishtirilib o'tirsa, ilmi bilan, ibodati bilan mashg'ul bo'lib, ana shunda bu ayolni uyda o'tirib desa bo'ladi. Uni biz qo'lidan hamma narsani mahrum qilishlikka buyurmayapmiz bu yerda. Lekin ijtimoiy hayotdan yig'ishtirilsin. Internetdan foydalansin mayli, eshitsin, ilm olsin, lekin ijtimoiy tarmoqda urilish bilmas. Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Kim aytadi Alloh? Eski jahiliyatdagi ochiq sochiqlikdek ochiq sochiq bo'lmanglar. Tabarruj aslida buni hozir ochiq sochiqlik deb tarjima qilib ketyapmiz. Bir narsani odamlarga zohir bo'lib ko'rinib turishligini arab tilida tabarroja deydi. Buni tushunishingiz uchun bir lug'atni misol aytaman. Haligacha arablarda ishlatilinadi. Uzoqdan hammaga ko'rinib turadigan katta-katta binolarni burj deyiladi. Masalan, burji xalifa desak hamma tushunadi. Nimaga arab tilida ana shunaqa baland binolarni burj deyiladi? Chunki hammaga ko'rinib turadi. Shundan ayol kishi hammaga har yog'ini ko'rsatib oshkora qilib yurishligini arab tilida tabarruj deyiladi. Mana shu baland binoga o'xshab hamma ko'zini ko'z qilib yurib turgan. Demak, lug'atni kelib chiqishligini tushundik. Endi buni ko'rinishlarini hozir qilamiz. Bundan avval ayol kishini mana shunaqangi tabarruj bo'lib, ya'ni hammaga o'zini ko'z qilib yurishligida qaytarilganda ayollarni bu xo'rlashmi? Yoki ularga izzat berishmi? Shuning uchun turibdik. Ko'pincha aytayapmiz, mana shu islomofoblar ayollarni islomdan nafratlantirmoqchi bo'lganlar. Shunaqa deydida, bu ayollarni xo'rlab, uyga qamab, ularni ziynatlarini xorlab o'tirishga buyuradi bu din deydi. Aslida esa inson tabiatida qarasak, har qanday kofir bo'lsin, musulmon bo'lsin, inson o'ziga qadr qiymatli narsani avaylab asrab yopadi. Masalan, hozir telefon magazinga kirsangiz, telefon sotib olganingizdan yonida nima sotib olasiz? O'sha telefon magazinida telefon yonida nima turadi? Birinchi o'rinda uni ekranini himoya qiladigan shisha turadi yonida, o'shani sotib olasiz. Ustiga qoplaydigan g'ilof turadi, o'shani sotib olasiz.
Nimaga telefon sotilsa albatta yonda o'sha sotiladi. Yoki sotib olgan odam ham albatta yonda shularni sotib oladi. Chunki ehtiyot qilish kerak u nozik narsa. Shuni hozir ustidan o'rab, tagidan o'rab qo'yish uni xorlashmi, aziz qilishmi? Xorlash deganda bir odam urib tepib sindirib, pashag'in chiqarib ishlatib yurgan bo'lsa, ana shuni aytadi xorlashni. Bir odam ehtiyot qilib ustiga shisha qoplagan, orqasiga g'ilof qoplagan, mana shuni ehtiyot qilish deyiladi. Moshina olsa ham shunday qiladi inson. Hatto yeyotgan ovqatini ham bozorda bir narsa ochilib yotgan bo'lsa, ovqat hech kim sotib olmaydi, nima ochilib yotdi deydi. Albatta qadoqlangan telefonga pashkalangan va hokazo. Inson o'ziga kerak ehtiyotlik narsalarini hammasini shunday qiladi-da. Nimaga endi inson insonni, ya'ni ayolni ochig'ini istaydi, uni yopig'ini emas. Ana shundan bilamizki, islom xorlagan emas ayollarni yopganda. Uni ochganlar uni xorlagan. Shundan ayollar ehtiyot bo'lish kerak. Unga shunaqangi va'dalarni berayotgan, seni erking bu, xohlaganingdek ochilib-sochilib yur, deyotgan odamlar senga u azizlik berayotgani yo'q. Seni xorlayapti ular. Mana shu uchun bu haqiqatni tushunmaslikni Alloh johillik deb nomlayapti. Ya'ni insondek aziz mahluqni jinsi ayolda uni ehtiyot qilib, urab, ochiq-sochiq qilmasdan asramaslikni buni johillik deyapti Alloh. Haqiqatan johillikda bir telefonini asrab avaylasa-da, insondek bir ayolni avaylamasa. Shuning uchun ham islomda bu narsa qattiq qaytarildi, ayol kishini ochiq-sochiqligi uni aziz qilish uchun. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: "Sinfan min ahlin nar lam arahuma ba'du." Ikki turlik jahannam ahli bor, men hali ularni ko'rmadim deb, shulardan biri ana shu kiyingan yalang'och ayollar, o'zi ham moyil shahvatga, birovlarni ham moyil qiladigan, boshlari xuddiki tuyaning urkachidek bo'lgan ayollar, ular jannatga kirmaydilar, jannatning hidini ham hidlamaydilar, uning hidi palon-palon masofadan kelib turadi dedilar. Imom Muslimdagi hadis. Demak, o'zini xorlaganini Alloh xorlaydi uni, jahannamga tiqib. Va yana Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda aytdilar: "Uch toifa borki, ular haqida so'rab o'tirmaydi" deganlar. Ya'ni shu darajada azobi qattiq so'ramaydi, qo'yaver deydi-ku. Ana shunaqa ma'noda. Shulardan biri biz mavzumizga tegishlik. Bir ayol eri undan uzoqda g'oyib yurgan paytida, eri unga hamma narsa ta'minotini kifoya qilib ketganda, u ayol eridan keyin tabarruj qilib, ya'ni o'zini ko'z-ko'z qilib ko'chaga chiqib yurgan bo'lsa deganlar. Ana shu ayolning ahvolini so'raman. Chunki eri uni aziz qilib ketgan, u o'zini xorlab ko'chada yuribdi. Albatta endi bunda biz eri uni ta'minlab ketganlar haqida gapiryapmiz, mana hadisda aytilgandek. Ko'pincha ayollar ha eri ta'minlab qo'ysin deb bo'lmasam deydi, ular haqida gapirganimiz yo'q biz. Shuningchida mana islomiy hukm darslarida aytdik, ayollar ishlash kerak bo'lsa ham uni o'ziga yarashadigan, o'zini qudratiga loyiq ko'rinishda ishlatiladi. O'sha miqdorda ishlatiladi. Yana Imom Ahmadda rivoyat qilinadi. Usama radhiyallohu anhu aytadilar: "Menga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir qubti, ya'ni Misrdan keltirilgan yopinchiq berdilar, ko'ylak. Uni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Dihyatul Kalbi hadiya qilgandi. Men u kiyimni ayolimga kiygizdim. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni uni hech kiymayotganini ko'rganlardan keyin, nega o'sha qibti kiyvlaydi kiymayapsan ey Usama?" deganlar. Usama aytdilarki: "Ya Rasululloh, men uni ayolimga ko'ylak qilib berdim" deganlar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki: "Agar ayolingga ko'ylak bergan bo'lsang, uni unga buyur, uni ostidan yana boshqa kiyim kiysin, chunki men qo'rqaman, u ayolingni suyaklarini hajmini ko'rsatib qo'yadi" deganlar. Bu hadisni bu yerda keltirishimizdan maqsad, demak, ayol kishini shu darajada tabarrujidan qaytarilyapti, uni suyaklari bilinadigan tarzda kiyim kiyishdan Rasululloh qaytarganlar. Endi yuqorida ishora qilgan ma'noimizga to'xtalaylik. Tabarruj qilish, nimalar tabarrujga kiradi? Ochiq sochiqlikka. Uni mavzusi juda ham katta. Ulamolar so'zlaridan ba'zi misollar keltirib o'tamiz. Birinchisi at-tabaxtur deb tafsir qilganlar. Ya'ni
yurganda o'zini siltab-siltab yurishlik. Hatto to'liq hijob kiygan bo'lsa ham. Baland poshna kiyish, oyoq kiyim. Ana shu tabarrujni birinchi ko'rinishi. Hatto qolgan ustidagi liboslari to'liq shar'iy libos bo'lsa ham. Ochiq sochiqlik deyiladi. Ikkinchisi, Mujohid rahmatulloh aytganlar, erkakni oldiga tushib olib yurish. Ya'ni masalan, yo'lda bir ayol ketyapti. Orqasidan erkaklar kelyapti ekan. Nima qilish kerak ayol shunda? Sekin chetga o'tish kerak, erkaklar o'tib ketsin. Uni orqasidan tomosha qilib ketmasin erkaklar. Ana shunda ayol orqasidan erkaklar kelayotganini bilib turib, ularni oldiga tushib olib yurib ketaverishligi ana shu ham tabarruj deganlar. Chunki tabiiy orqada erkaklar uni tomosha qilib ketadi. Shuning uchun Musa alayhisalom ayollari bilan birinchi ko'rishgan paytlari Madyan shahrida. Ayollari shunaqa oldiga tushib olib, uchini ketayotgan paytlarida Musa alayhisalom to'xtab orqaga o't deganlar. Orqamdan yur. Men alayhisalom orqamdan tosh otib, menga yo'lni ko'rsatib yurasan deganlar. Bitta ayolni orqasidan ergashib ketishlikni yoqtirmaganlar. Chunki tabarruj bo'lib qoladi bu. Uchinchi ko'rinish. Bunga ham juda diqqat qiling. Bizda hozirgi zamonimizda ko'p bu. Ayol an tulqiyal himara ala ra'siha va la tashudduha. Muqotil rahmatulloh tobiinglardan o'kish aytganlar, tabarrujni ko'rinishlaridan biri ro'molni boshiga tashab oladida, uni boshiga mahkam boylamaydi. Buni ko'pincha bugun arablarda ko'rasiz. Sochini peshonasini chiqarib yoki quloqini chiqarib, bo'ynini ko'rsatib, o'zimizda ham mana iyagingni ostidan o'rasang ham ro'mol kishi yoki quloqingni orqasidan o'rasang ham ro'molku deb ana shu muqotil rahmatulloh tobiin aytib ketgan ekan qarang. Alloh oyatda aytayotgan eskicha johiliyat ko'rinishidagi ochiq sochiqlik ana shu deganlar. Shundan bilasizda nimaga ular ro'molni shu yuzdan o'rasa alami kelaveradida quloqdan orqasidan o'rasa alami kelmaydi? Yoki iyagining tagidan o'rasa alami kelmaydi? Chunki u eskicha o'rash ekanda u johilona uslubdagi. Ana shu uchun ular unga shaytonni rozi qilib alami kelmaydi. Ammo Allohni rozi qilib o'ralinadigan ro'molda alam kelib ketaveradi. Hamma qotil rahmatulloh so'zlari. To'rinchi ko'rinish. Ayol ko'ylak kiyardi, ustiga durlar, har xil yaltiroq narsalar o'rnatilgan ko'ylak. Uni ikki cheti tikilmagan bo'lardi. Yurganda oyog'i ochilib yurishligi uchun deganlar. Buni Kalbi rahmatulloh aytganlar. Ya'ni atras ochib deyiladimi ikki yonidan. Bu ham hozir mana zamonaviy hijob deb tanilgan. Ko'p o'lkalarda, Yevropalarda, G'arbda arablar ham shulardan hozirgi kunda asosan rang olgan. Arablardan biznikilar rang olyapti. Bu yoki boshda ro'mol bo'lsa bo'ldi. Yoki oyog'ida shim bo'lsa bo'ldi. Keyin ko'ylak ustidan sonigacha ochilgan ikki yoni yurganda oyog'i shakli ko'rinib turaveradi. O'shani hijob deyiladi. Mana shu eski jahiliyatdagi ochiq sochiqlik ekan bu. Eskicha ekan. Kalbi rahmatulloh aytayapti. 5-chi ko'rinish eskicha jahiliyat ochiq sochiqligidan. Buni ham Kalbi rahmatulloh aytganlar. Ayollar shunaqa durjavhardan iborat ko'ylak kiyardida bir guruh erkaklar o'tirardi, ularni o'rtasidan o'tib qaytardi ayol o'zini o'sha erkaklarga ko'rsatib. Ya'ni hozirgi zamondagi bu modellerlar. Qarasiz, bir sahna erkak o'tirib oladi, qo'lida hammasini fotoapparat, video kamera, bir ayol tepaga chiqib, bir oldinga, bir orqaga o'tib qaytib, hamma oyog'ini kiyim kiyib ko'rsatib beradi. Shuni mana zamonaviylik deb nomlashar edi. Rivojlangan hayot, islom desa qaroq deydi, eskicha deydi. Qarang, aslida eskicha qaroqlik Alloh oyatda aytgan mana shu jahiliyatil ula mana shu ekan aslida. Ayol o'zini ko'z-ko'z qilib bir yala erkakni ichida o'tib qaytishi. Bundan boshqa bir qancha tafsirlarni yana ulamolar keltirganlar. Biz bularda gapirishdan bitta narsaga ishora qilmoqchimiz. Bugun hijobni qaroqlik eskicha deydi. Aslida ochiq sochiqlikni qarang, 1400 yil avval ulamolar aytib ketgan ekan oyatning tafsirida. Shu o'zi aslida eskicha qaroqlik ekan. Jahiliyatil ula eski jahiliyat ekan. Endi tabarrujni tushundik. Jahiliyatil ula nima u? Birinchi jahiliyat. Buni Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlar, Imom Tabariy rivoyatida keladi. Nuh alayhissalom zamonidan keyin edi bu. Idris alayhissalom bilan u kishining zamoni o'rtasida 1000 yil bo'lgan edi.
O'sha 1000 yilda Odam alayhissalom zurriyotlaridan ikkita qabila bor edi. Bir qabila tog'da yashardi. Ularning erkaklari chiroylik, ayollari xunuk edi deganlar. Bir qabila vodiyda pastda yashardi. Ularning ayollari chiroylik, erkaklari xunuk edi. Shayton bu ikkita qabilaning o'rtasida fahsh tarqatishni istagan. Ularning ichiga bir yigit suratida kelib, ularga surna yasab bergan. Surnayda ovozini chiroyli qilib chaganda haligi pastdagi vodiydagilar eshitib, uni hammasi ovoziga mahliyo bo'lib, keyin tez-tez shaytondan, ya'ni inson ko'rinishidagi shaytondan mana shu surnay chalib berishlikni talab qilib turgan. Keyin ular bu uchun bir yilda bir kun belgilab qo'yishgan. O'sha yilda bir kunni keyin bayram qilib olishgan. Bid'at bayram chiqarishdi. Yangi yil yoki shunga o'xshagan bayramlarga o'xshab, Navruz. Har yil to'planishardi, shaytonni surnayini eshitishardi o'sha yerda. Keyin bu xabar tepadagi tog'dagilarga yetib boradi. Tog'dagilar tushib qarasa, boshqa olam. Ularning ayollari xunuk, o'zlari chiroyli-chiroyli erkaklar, pastda chiroyli-chiroyli ayollar bor ekan, xunuk erkaklarda. Uvolki bu deyishadi. Shunday erkaklar, xunuk-xunuk erkaklarda chiroyli ayollar. Shu bilan keyin tanishish boshlanadi. Bu yoqda shayton surnayni chalaveradi. Yilda bir kun hammasi bayram to'planadi tog'dagilar bilan pastdagilar. Shu bilan ikkita qabila o'rtasida fahsh uchib ketadi. Ana shu yilda bir kun bayramda karnay surnay qilib jamlanib, erkak ayollar quchoqlashgan, o'pishgan, fahsh bo'lgan shu johiliyatni birinchi johiliyat deganlar Ibn Abbos roziyallohu anhu. Ya'ni o'sha Nuh alayhissalom zamonidan keyin insoniyat tarixidagi birinchi paydo bo'lgan johiliyat. Mutaxalliflik, ya'ni eskicha qoloqlik deb nomlansa, mana shuni nomlanishi mumkin. Demak, hozirgi zamondagidek, ana shu bayramlarda to'dalanib, diskoteka qilib, qo'shiq eshitib, ichib, harom xo'rliklar sodir bo'lishini ana shuni eskicha deyiladi. Hijobda emas. Yoki konsertlar bor. O'shunda to'planib, erkak ayol qo'shiq aytilgan fahsh munkarlar sodir bo'lishi. Ikkinchi bir tafsirda bu eskicha johiliyatni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelguncha bo'lgan zamon deb tafsir qilgan ulamolar. Bu ham to'g'ri, chunki hammasi eskicha nima bo'lgan. Rasululloh kelgan paytlarida ham Makkada ana shunaqa ayollar yalang'och bo'lib tofib yurardi. Ba'zilar aytadi, hijob arablarning urfi deydi, hech ham hijob arablarning urfi bo'lmagan. Alloh mana oyatda aytayapti, bu eskicha johillar o'z yalang'och bo'lgan hammasi. Hijob islomni yangi olib kelgan hukmi bu. Endi eski birinchi johiliyat deganidan yana kelajakda bunaqangi johiliyatlar bo'lishiga ishora qilganmi Alloh? Shunday desak ham bo'ladi. Bugun mana yashayotgan johiliyatimiz risolat kelgandan beri bunaqangi johiliyat bo'lmagan. Musulmon davlatlarda 100 yil avval ham qarasangiz hamma paranjida yurgan. Endi kufr davlatlarga qarasangiz ham xuddi shunday. Hatto bundan 100 yil avvalgi Yevropani yozilib qolgan tasmalarini ko'ring. Rossiyaning 100 yil avval yozilgan tasmalar, video tasmalarini ko'ring. O'sha kofir ayollar ham hozirgi ayollardek ochiq sochib yurmagan. Bunaqangi johiliyat ochiq sochiqligi o'sha risolat kelgandan beri endi sodir bo'ldi. To'g'ri, qiyomatdan avval bundan battar ham bo'ladi hali. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, Imom Muslimda rivoyat qilingan hadis: "Yabqo shirorun nas yataharajuna taharujal humur." Qiyomatdan avval odamlarda eng yomonlari qoladi, eshaklar bir-biriga sakragandek sakrab yuradilar ko'chalarda deyilgan. Hali u darajaga bormadi zamon, lekin mana shu boshlanishi. Ehtimol Alloh ana shunda birinchi johiliyat deganda qiyomatdan avval keladigan yana eski johiliyat, ikkinchi johiliyat yana qaytishiga ishora bo'lgan. Bu haqida Ibn Abu Hatim rivoyat qiladilar Ibn Abbos radhiyallohu anhudan. Umar radhiyallohu anhu Ibn Abbosdan so'raganlar mana shu oyat haqida, nima deysan? Alloh birinchi johiliyat deyapti. O'zi johiliyat bitta emasmi deganlar. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlarki, "Ya amirul mu'minin, ma sami'tu bil ula illa wa laha ukhra." Ey amirul mu'minin, men qachon birinchi degan narsani eshitsam, davomidan ikkinchisi deyiladi deganlar. Ya'ni haqiqatdan-da, masalan, o'zimizda ham birinchidan desangiz, eshitayotgan odam birdaniga kutadi sizdan ikkinchidan deyishingizni, to'g'rimi? Ana shuni hozir dalil qilyapti Ibn Abbos. Mana hozir biz yashayapmiz o'sha ikkinchi johiliyat boshlanish zamonida. Odamlar buni taqaddum, rivojlanish deyapti, islomni qoloqlik deyapti, aslida u o'sha ochiq sochiqlik, u qoloqlik ekan. Keyin aytadi Alloh, ana shu avvalgi johiliyat ochiq sochiqligidagi ochiq sochiq bo'lmanglar deb,
وَاَقِمْنَا صَلَاتَ وَاَتِيْنَا الزَّكَاتَ وَاَتِعْنَا اللّٰهَ وَرَسُولَهُ Namazını kaim kılınlar, ayollarına etkiler. Ve zakatını ada kılınlar ve Allah ve Resulü'ne itaat edinler. İnsanın fıtratı, ibadetsiz selamet durması gereken. Aslı yapıldık ayolun fıtratı, doğru mu? Şimdi şunu saklap kalmışsın, ne mi kılış gereken? İbadet kılış gereken. Namaz, zakat, Allah ve Resulü'ne itaat. Aks halde fıtrat bizim kitabı. Bu huddaki tabir cazibuse, insanın immuniteti, keserlikki kuraş türüşü için adam yakşı okat iş gerek değiller ki, doğru mu? Aks halde immunitet zayıflaşıp gitmedi de, insan keserlikler kabul olur herhalde. Bu yok huddaki şimdi. İnsanın fıtratının immuniteti ibadeti. Azukası yani. Ana o şey fıtrat, selamat kalış için insan ibadet türüşü gerek. Aks halde büzülerdi. Çünkü hiç kaçan namaz okumaydı gen, Allah Resulü'ye itaat kımaydı gen, lakin üffetlik, ayol tabbu mıydı? O üffetlik mendesi ham uzunca uzunca üffetlik buradı. İslam nazarı tutken üffet bu mıydı o? Çünkü hiç kaçan kalbim tazedip namaz okumaydı, kalbim tazedip zakat vermeyi, Allah Resulü'ye itaat kımaydı yürüş, hiç kaçan kalbim tazedik bu mıydı? Allah hatta Resulü'nün ayolları geti yaptı, kalbilerem, üffetilerem, toza turuşçun numaklıylar, namazı kayın kılıp, zekatını ada kılıylar ve Allah ve Resulü'ye itaat edilir. Yani şunda demek insanın kalbi taze durar. Çünkü Allah Kur'an'da inne salate tenha anil fahşai vel munker deydi. Namaz fahş munkerden kaytarar. Bugün cemiyetlerde ayollarda ibadetten tuz şey yaptı. Namaz okusa, hicab uğrasa, birden de nazaratke olaydı da yani cemiyetteki ayollardan demek ki büzülüp gitti yapsalar da bunlar da büzülüşten şikayet kılışar. Ayollar büzülmesini istesek, ben ne bakış gereken? Namazını okutuş gerek. Pulu bulsa zakatını bildiriş gerek. Ve umumi tarzda Allah Resulü'ne itaat doğru geçiş gerek. Kiyen ana şu namazı kayım kılıp, Allah Resulü'ne itaat etse, zakatını adat olur. Ayol kişi uğrayetken hicabını adet dibimez, ibadet uğrayıdı. Ve saklayetken iffetini kutuşun deyin. Adet dibimez, ibadet dibi iffetini saklayıdı. Eğer insan ibadette, hayal buladım, erkek bulam. Adet dip kısa, adet uzgarçıbın uzgar pit uğradı. Lekin ibadet dip kısa, adetle uzgarçıbın uzgar mıydı? Şurada bir nasıl gene kiramız, nümü üçün bugün şer'i hicabdan milli hicabı kubrak tarif kılınadı. Çünkü şer'i hicab ibadet. Milli rumal bulsa, bir yegin arkasından uğravalış, yaki kulağın arkasından uğravalış. Bu adet. Bu, kafirler, din düşmanlar yaxshi biladi. Agar ayollarda rumol o'rashini ibodat doirasidan milliylik doirasiga tushirilsa, keyin milliylikni o'zgartirish bilan o'zgartirib yuboriladi bu rumol. Ana shu uchun ular shunga harakat qiladi. Shunday bo'lmasin uchun nima deyapti Alloh? Qarang, rumolni ibodatga bog'layapti. Namoz, roza Alloh rasuliga itoatga. Shunda chunki millat qanaqa darajada urf odati o'zgarib ketsa ham, sochini uchidan o'raydimi rumolini, quloqini uchidan o'raydimi? O ayolda rumalı uzgarmıyordu. Çünkü o Allah ve Resulü'ne ibadetine bağlanıyor. Yani itaatine. Allah ve Resulü'ne itaatine bağlanıyor. Kiyen ayette yine bir fayda var. İnsan derecesi kanca yukarı olsun, ibadetten tohtamazken. Yani, Ummul müminlerge Allah namazda okuyunlar, zekatını adı okuyunlar, Allah ve Resulü'ne itaat ettiğinler diye. Bir de hele ki sufilerde bir taifası geraldiye çıkardı. Demekmiş, şeriat varmış, tariqat varmış, haqiqat varmış. Agar sen haqiqat darajasiga yetsang, namozlar ham, ro'zalar ham senga soqit bo'lar ekan. Namoz, ro'za u oddiy odamlarga chiqarilgan ish ekan. Mana, bunda ummul mu'minlar oddiy odamlar. Namoz o'qinglar deyapti Alloh ularga. Ummul mu'minlar o'sha haqiqat darajasiga yetganmi desangiz, ha deydi ular. Mana haqiqat darajasiga yetib ham namozni qoyim qilish kerak, zakotni ado qilish kerak ekan. Alloh rasuliga to'liq itoat etish kerak. Kiyin etedi Allah, namazını kaim kılıyorlar ve zekatını adaklıyorlar. Şimdi bu mevzuları hakkında kubu yapırken namazı okuyorlar demektir. Kaim kılıyorlar. Ne ki hasreten Allah ayarlarına namaz gibi yürü yaptı. Çünkü kubunca ayarlar namaz gibi bir para okuyordu. Bala çakanıdı, iyiydi, razı kılamandı. Çünkü namazda kaim kılışı Allah yürü yaptı ayarlarına. Ve zekatı ham. Kubunca ayarlar kızgançılık kılıyordu. O'zini ham, yerini ham pulini qizg'anib, birovga berdirmaslikka harakat qiladi.
Shuning uchun xosatan ana shu ikki narsaga namoz va zakotga buyuryapti. Va keyin umumiy tarzda Alloh va Rasuliga itoat etishlikka. Endi mana bu cheklovlardan bo'g'ilish hissi kelishi mumkin insonga. Hamma narsa mumkin emas ekan desalarga to'g'ri aytdi johillar. O'shanaqa odamlarga tushuntirishimizni Alloh istayapti bizdan qarang. Alloh aytadiki, nega bunday narsalar joriy qilyapti? إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. الله استيقظكنين سبب باريوغ سيزلردن إفلاس ليلردك يتخلشت استيد أي أهل البيت وسيزلرد طولق باكلشنين استيد قيناشت ماس يعني هيج قيس حكمنا أرتدن الله كنافي يوك بزيك ناف بار أگر إنسان چونمسا يشب كرسن جاهلان حياتنا برني يرگي إش قلب İslami hayattaki rahatlı istaf olan. Bana bazı anış ayette etilinken iflaslık sizlerden şunu kit kılıçsız istedi deyip diyor Allah. Avrupa şu iflaslığı için diye şey yaptı Allah. Avtobüsü çıkısı kimi koyan ayarlar biz koyan. Metroge çıkısı kimi biz koyan. Hem metik cali kıyan gap otken. Bana Allah ahl-i beytke yani birinci urundu Rasulullah Tuhanadan'daki ayarları, kızları. Kiin ular arkayı bütün ümmet ayarları gayet yaptı. Sizlardan ana shuna qanga ifloslilarni ketkizishingiz deyapti xolos. Va poklash deydi. Endi Alloh chiqarayotgan hukmida mana shunday hikmatlarni tushuntirib berib, buni joriy qilganining sababi mana bu deyotganidan bilamizki, odamlarga qil, qilma tarzida buyruq qo'yda qilmaydi. Qil, chunki mana bunday bo'ladi qilsang. Qilma, chunki bu ishni qilsang mana bunday bo'ladi deb uni ortidan kelib chiqayotgan natijani tushuntirib berish orqali odamlar tarbiyalanadi. Aks holda Alloh aytib qo'ysa bo'ladi, rumol o'ra tamomlasaro. Nega desa ishing nima? So'rama. Bugun ba'zi johillar bor-da, mana shunaqa uslubda keladi. Bir ayolga bor, rumol o'ra aks holda fohishasan deydi. Shunday qilsa o'ladi menda rumol deb. Uyingda o'tir kim qo'yib senga ishlashdi deydi. Shunday qilsa uyda o'tiradi menda. Qarang, Alloh qanaqa tushuntirib beryapti. Bir narsani qaytargandan keyin tushuntirib berish kerak ekan. Agar shunday qilmasa nima bo'ladi? Bu yerda yana bir foyda bor. Ko'pincha g'ulu ahli, takfirchi xavorijlar mana shu uslubni tushunmaydi, ularga tushuntirish kerak mana shu. Ular keladi, bugun aytadi, demokratiya kufur deyish kerak va salom. Siz kelib endi mana islomiy hayotni demokratik hayotga taqqoslab bersangiz yoki Allohning hukmi bilan boshqarilishlikni va buni muqobilida mana odamzodni hukmi bilan boshqarilishlikni odamlarga tushuntirib bersangiz nima kerak deydi. A kerakligi mana shunda ekan mana tushuntirib berish kerak odamlarga. Bu tomondan yursang qayerga borasan? Bu tomondan yursang oxiring nima bo'ladi? Odamlarga mana shu uslubni tushuntirib berish Allohning bir o'zining kalomidagi uslubi bu. Hammasan kelib bu kufr, bu shirk deyish bilan odamlar undan tiyilib qolmaydi. Bu harom, bu najas deyish bilan. Nimaga harom, nima bo'ladi xo'p keyin? Nimaga shirk, nimaga kufr? Ana shuni tushuntirib berish kerak odamlarga. Bu narsani asli o'zimiz inson tarzida tabiatimizdan bor, faqat e'tibor qilmay qo'yganmiz. Misol uchun aytaman, qarang. Hammamiz bolamiz bor. Bola tarbiyalashdi. Hamma bolasini bir narsadan qo'rqitmoqchi bo'lsa, masalan, bola bir qaynoq suvga qarab boryapti. Nima deydi shunda bolaga qarab? Qaynoq suv deydimi? Yo'q. Hamma bolasiga qarab jiz deydi. Aslida jiz qanaqa lug'at? Issiq degani unaqa lug'at yo'q aslida. Bu lug'at emas, bu his bu. Ha, nimaga issiq demaymiz bolaga qarab? Ana shunda ana xavorij g'uvatlar o'shanaqangi johillarning fikriga ko'ra bolaga qarab siz issiq deysiz kerak-da. Nimaga issiq demayapsan? Sen deydi gapni aylantiribsan deydi. Issiq degani tushunmaydi u degani gapni tushunmaydi. Uni o'zini lug'ati bor, uni shu jiz desang tushunadi. To'g'rimi? Ana shunga o'xshab aytyapmiz. Biz ham hozir ummatga demokratiya kufr, Alloh hukm bilan hukm qilmaslik ridda. Uni o'zini aytish bilangina ish bitmaydi. Yoki mana hozir oyat mavzusi, ayollarga borib hijob o'ra aks holda najassan, mushrikasan, unaqa narsa bilan ish bitmaydi. Alloh qo'llagan uslubda mana. Chunki Alloh buni istayapti senga, mana shunday yashasang mana bunday natija beradi. A bunday yashamasang mana bunday holatga borasan yomonlikka deb o'sha kufr hayotdagi narsalar bilan taqqoslab ko'rsatib berish kerak bu. Mana shu ta'limdagi to'g'ri uslub bo'ladi. Mana qarang. Alloh o'sha hijobsiz ayol kishi ochiq-sochiq hayotini rijis deyapti.
Bu xuddiki hozir aytganimiz bolaga qarab jiz degandek gap bu. Rejiz nima degani aslida? Ifloslik degani, jirkanchlik degani. Misol uchun mana bir shirinlik bor, xurosqand. Shu ustida selofan yo'q ekan. Shuni olib biroz shirinlamoqchi bo'lyapti. Nima deyiladi ana shunda? Ana shuni aytdim. Iflos bo'lib yotdi, shuni og'zingga solasan deyiladi. Nimaga iflos bo'lib yotdi? Chunki ochilib yotdi. Ayol kishini ochilib yotishini Alloh ana shunaqa ifloslik deyapti. Alloh esa sizlarni o'raganda sizlardan ana shu ifloslikni ketkizishni istaydi deyapti. Yana shunga bir tanbih, masalan chunki shu ayollar haqida ketyapti. Ko'pchilik farzandini tarbiya qilish paytida qizlariga xususan qattiqqo'llik deydida aytadiki, agar biror bir yigit bilan o'ynashib yurganini ko'rsam o'ldiraman deydi. Xo'p, qattiqqo'llik ogohlantirish kerak. Endi o'ylaysizki, shu tahdidingiz bilan u biror topmaydimi? Aksar holda ko'rasiz, ana shunaqa deyilgan xonadonlarda shunday ota-onani aldab, suldab u qiz birov bilan gaplashib yurgan bo'ladi. Hech kim bilmaydi. O'ynashib yurgan bo'ladi kerak bo'lsa. O'ldiraman, so'yaman, quruq o'zi bilan ish bitmaydi. Mana shu ham ko'pincha o'sha g'ulot bo'lgan xonadonlarda kuzatiladi bunaqa gap. Unga oqibatini tushuntirish kerak. Nima bo'ladi oqibati? Ha, gaplashasan, keyin nima bo'ladi? O'ynaydi sen bilan, tashab ketadi, bir-bir xor bo'lasan o'shandan keyin. Keyin halolidan mahrum bo'lasan bir-bir. Oqibatni tushuntirib berar ekansiz, odamzod to'xtata olmaysiz, tushuntirib bermasangiz ya'ni. Oqibatni tushuntirib berar ekansiz felda, ana shunda odamzod to'xtatsa bo'ladi. Bu tarbiyadagi Allohni bizga o'rgatayotgan usul mana. Hatto ummul mu'minlar shunaqa tarbiyalaydi. Chunki sizlar ahli baytlar sizlardan bunaqa ifloslikni ketkizishni istaydi. Sizlarni poklamoqchi faqat xolos, qiynashni istayotgan yo'q, tarzda tushuntirib beryapti. Keyin Alloh Rasulullohni ayollarga ahli bayt so'zini ishlatishiga buyruq qildi. Aslida hamma ayollar ham shunga kiradi. Ya'ni bu hukmlar ostiga demoqchiman. Asl ahli baytlar Rasulullohning kim? Asl Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ahli baytlari ayollari birinchidan mana shu oyatda aytilayotgan. Zurriyotlari, keyin Banu Hoshim, keyin Banu Muttolib va ularning xizmatkorlari ham hatto ahli baytga kiradi. Shuning uchun mana Imom Muslimda rivoyat keladi. Mana shu oyat tushgan paytida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ali, Fatima, Hasan va Husayn radhiyallohu anhumlarni chaqirganlarda hammalarini bag'rlariga bosib, ularni bir kiyim ichida jamlab, yopinchiq ichida. Ha ulay ahli bayti. Ey Allohim, mana shular mening ahli baytimdir deganlar. Demak, faqat Rasulullohning ayollari emas ahli baytlar mana. Kuyovlari, amakilarini bolalari, navaralari, qizlari, hammalari ahli baytlar. Mana bunga yana bir misol. Ya'ni birinchi o'rinda insonning ahli bayti deganda ayoli unga kirishligiga. Garchi u begona joydan kelgan bo'lsa ham. Ibrohim alayhisalomga ayollariga qarab farishtalar rahmatullohi va barakatuhu alaykum ahlal bayt. Ey ahli bayt, Allohning rahmati va barakotidir sizlarga bu farzand deb Isoq alayhisalomni bashoratini beradi. Sora Ibrohim alayhisalomni u qarindoshi yoki yaqini bo'lmagan aslida. Ayoli, lekin shuni ahli bayt hisoblanadi. Maqsad demak, bir ayol begona yurtdan, begona bir qabiladan kelgan taqdirda ham erga tegganda o'sha erta ahli baytiga aylanadi. Endi shu yerda bir foyda bor qarang. Bu talib ilmlarga xususan tegishli foyda aytaveramiz. Tushunganlar tushunadi, tushunmaganlarga zarar yo'q. Qur'onda ahli bayt deganda hozir kim haqida gap ketayotgandi? Rasulullohning ayollari haqida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim ichida kimlarni jamlab ahli baytim dedilar? Ali, Fatima, Hasan, Husayn radhiyallohu anhumlarni. Ayollarini tutib, sen aytgan ahli bayt mana shu ey Robbim nima dedilar? Mana shundan ulamolar usul tafsir ilmida bir qoida olgan qarang. Qur'onda bir so'z aslida muayyan bir siyoqda kelayotgan bo'lsa-da, ya'ni muayyan bir mavzuda, uni o'sha muayyan mavzuni unga teskari qilmagan holatda boshqa mavzularga ham tushirsa bo'lar ekan. Rasulullohning fe'llari mana shunga dalil. Tushunarlimi? Ya'ni Rasululloh ayollari haqida ketayotgan oyatni farzandlari, kuyovlari, qizlariga tushiryaptilar. Buni aytishimiz sababi bugungi kunda ana shu tafsir ilmidagi shu usullardan g'ofil bir odamlar bor. Shaytonning ikki shoxi, bu yoqdan murjiylar, bu yoqdan xavorijlar. Oyatdan bir istinbot olish kayfiyatini tushunmaydi. Ko'pincha kelib,
Ana şuna kayınca mahfi kırılardan ayette davet olsayız, çünmestan bunu münge delil bularmış, ayette falan narsa hakkıda gelip gitti yaptı diyor adı. Ben haz ayette Resulullah'ın ayarları hakkıda gelip gitti yaptı, Resulullah ondan küyüvlerine delil oluyordu. Kızlarına delil oluyordu. Demek, ayetteki o şey asıl maksatke, tizkere kimegen kurunuşta, başka maksatlarına onu işletseyen bularken. Bu bir fayda, Kur'an'ın üçüncü için gerek. Bunu Arap dilde etken de, hamlul aya ala jami'i mahamili gayril muarida deyiladi qoidada. Oyatni hamma ko'targan ma'nosiga olish. Bir-biriga teskari kelmagan holatda deyiladi. Keyin Alloh aytadiki, "Va yutahhirukum tathira" sizlarni ana shunday to'liq poklashlikda poklashni istaydi Alloh. Ana shu uchun yuqoridagi ahkomlar va ummul mu'minlarga dunyoni ravo ko'rilmagani hammasi shu uchun ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: "Inna ahla baytin ixtaranallohu lanal akhira ala ad-dunya va inna ahla bayti sayalqawna ba'di bala'an va tashridan va tatrida." Ibn Majah rahimahulloh rivoyat qilganlar hadisda biz shunday ahli baytmizki, Alloh bizga dunyodan oxiratni iroda qilgan. Va mening ahli baytim mendan keyin baloga, quvg'inga, surgunga yo'l qadi deganlar. Nima uchun ekan mana shu? Alloh Rasulullohning ahli baytiga dunyoni ravo ko'rmagan, ayollariga ham, zurriyotlariga ham qiyomatgacha. Husayn radhiyallohu anhu qancha qiynalib qatl bo'ldi, Hasan radhiyallohu anhu va boshqa ahli baytlari, Ali va Zohir ham dunyo nasib qilmadi kishiga. Chunki Alloh oyatda aytib qo'ygan ekan, "Ey ahli bayt, sizlarni Alloh poklashni istaydi" degan. Toki dunyodan shunday chiqsinki, ahli bayt jannatda eng oliy martaba ularniki bo'lsin. Demak, dunyo ifloslik. Ahl-i Bayt o'shanga o'rinlashmasligini istaydi Alloh. Shuning uchun mana yutohhirukum tathira bu umum usul tafsir ilmida aytganmiz. Alloh bir narsani aytsa-da nimadanligini aytmasa umumiy degan. Qarang. Alloh sizlarni poklashlikni istaydi deyapti. Nimadan? Aytmadi uni. Bu umum degan. Dunyodagi har qanaqangi razolatdan, ifloslikdan Alloh sizlarni poklashlikni istaydi degan. Ana shu uchun qiynaydi. Ana shu uchun dunyo bermaydi so'rasa ham quvg'inga uchratadi, surgunga uchratadi ahli baytga Allohning rahmati bo'lsin. Qiynashni istagan emas. Keyin aytadi Alloh. Yana ayollarga Rasulullohning buyrug'i bu. Ayollari orqali butun ayollarga buyruq. Vazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma innalloha kana latifan khabira. Va sizlar uylaringizda tilovat qilinayotgan Allohning oyatlari va hikmatlardan iborat narsalarni zikr qilinglar. Albatta Alloh latif va xabirdir. Endi yuqorida ibodatga buyurgandi Alloh, to'g'rimi? Namoz o'qinglar, zakotni ado qilinglar, Alloh rasuliga itoat etinglar degandi. Bu narsalar ilmsizlik bilan bo'lmaydi. Ilm nima u? Qur'on va sunnat. Shuning uchun qarang, mana bu oyatda endi Alloh ayollarga buyuryapti Qur'on sunnatni o'rganishga. Uylaringda tilovat qilinayotgan Allohning oyatlari u Qur'on va hikmat u sunnat. Ana shuni tilovat qilinglar, zikr qilinglar deyapti. Shunda nima bo'ladi? Amal, ibodat, ilm bilan jamlangan bo'ladi. Keyin bu yerda yana bir ishora bor. Ahli baytning ishi ilm ekan. Shuning uchun ham tarixda qarasak, siyosat bilan shug'ullangan ahli bayt baraka topmagan. Ilm bilan shug'ullangan ahli bayt baraka topgan. Ahli baytdan shunaqa ulamolar chiqdi. Boshqada unaqasini topishingiz qiyin. Ammo siyosatga aralashganda ular baraka topmadi, hammasi qatl bo'ldi. Hasan Husayn radhiyallohu anhumlarning zurriyotlarini hammasini aytdik, baraka topmadi deyildik. Alloh chunki ishora qilyapti mana Rasululloh ahli baytlariga ayollari orqali. Sizlarning ishinglar nima ekan? Uylaringizda tilovat qilinayotgan Allohning oyatlari va hikmatni zikr qilish deyapti. Qur'on sunnat ilmga o'zingizlarni bag'ishlanglar degan. Ana shunda baraka bo'ladi. Endi ahli bayt Rasulullohning ayollarini xossatan Qur'on va sunnatni zikr qilishga Alloh buyuryapti, chunki ular boshqalar ko'rmaydigan, eshitmaydigan Rasulullohning sunnatlarini ko'rib eshitgan. Shuning uchun o'sha sunnatlarni yodlab Rasulullohdan ummatga yetkazib berish ularning vazifasi. Ulamolar aytadi, olimlardan eng ko'p mahrum bo'ladiganlar olimlarni ahli bayt deydi. Ishonmasangiz hayotga qarasangiz shuni tasdiqlab topasiz. Hamma ularga havas qiladi, sizlarga mazzada, olimlarni oldasizlar, hamma narsani eshitasizlar, o'qiysizlar deydi.
Lekin odatda o'sha olimlarning xonadondagilar qarasiz, farzandlari, ayollari o'qimaydi ham, eshitmaydi ham. Olimdan eng mahrum uni atrofidagilar bo'lib qoldi. Alloh mana bu yerda Rasulullohning ayollarini ana shunaqa bo'lishdan ogohlantirgan. Vazkurna birinchi o'rinda shuntilam sizlar zikr qilinglar uyinglarda tilovat qilib turilgan ana shu oyatlarni va hikmatlarni deb. Ular mas'ul ummatga yetkazib berishdi. Mana shu oyatning umumiy ma'nosi. Endi tafsilotiga kiramiz. Birinchisi vazkurna deydi qarang. Zikr ikki xil bo'ladi. Birinchisi eslash ma'nosida. Ya'ni masalan shuni xotirga olib uni his qilish. Ha, bizga shunday katta ne'mat berilgan, oldimizda vahiy tushib turibdi. Oldimizda hadislar aytilyapti deb qalbida shuni qanday katta ne'matligini o'ylab uni qadriga yetish, ana shu zikr degani. Tilda oyat o'qish yoki tilda hadis aytish ham emas bu. Birinchi darajali zikr ana shu his qadrini bilish yani. Ikkinchi darajali zikr bu mana bu hozir aytganimiz. Tilda o'qish oyatlarni, hadislarni. Agar birinchisi bo'lmasa ikkinchisi befoyda. Buni to'tqush ham qiladi. Oyat hadislarni aytib bersangiz, uni aytib beraveradi sizga. Birinchisi kerak, u nima? O'sha oyat hadislarni tushunib, uni his qilish qadrini bilish. Min ayatillah bu Qur'on dedik. Allohning oyatlarini tilovat qilinayotganda sizlar zikr qilinglar deyapti. Keyin val hikma va hikmatni tilovat qilinayotgan. Ya'ni bu nima dedik? Sunnat. Shu qayerda tilovat bo'lar ekan? Fi buyutikunna deyapti. Uylaringda tilovat qilinayotgan shularni zikr qilinglar deyapti. Qadimda hamma xonadonda ham Qur'on sunnat tilovat qilinishi imkoni bo'lmagan. Ammo bugun qarang, shunday zamonda yashayapmizki, har bir xonadonda Qur'on sunnat tilovat qilinish imkoni bor. Men hozir uyingizda o'tiribsiz. Men sizga Qur'on aytayapman, hadis aytayapman, xohlasa xotiningiz eshitadi, xohlasa qiziz, xohlasa o'g'lingiz eshitadi. Uyingizda tilovat qilinib turilibdi. Juda katta ne'mat, qalbimda hammaga nasib qilmagan bu. Qayerdadir borib olimlarning oldida o'tirish kerak bo'lgan eshitish uchun. Ana shuni eslanglar deb Alloh. Demak qarang. Qur'on sunnat faqat u tolib ilmlarda emas. Lekin bugun tolib ilmlar ichida shuni qilayotgan ham o'zi kam. Qur'on sunnat har bir xonadonda eshitilishi kerak ekan. Allohning oyatlari, Rasulullohning hikmatlari, hadislari. Eshitilganda ham e'tibor bering, Alloh shunda Qur'on va sunnat demayapti. Allohning oyatlari va hikmat deyapti. Bu nimadan bildiradi? Uni o'sha mag'zi tushuntirilish kerak degani. Ko'pincha odamlar uyda Qur'on tilovat qilib turiladi. Ichida nima deyapti tushunmaydi. Hadis aytib turiladi, uni hikmatini tushuntirilmaydi. Xonadonlarda Qur'on va hadis sharhi talib ilmlar bo'lsin, oddiy xonadonlar hammasida bo'lish kerak narsa ekan. Bugun ko'p talib ilmlarni Allohning oyatlari va hikmatdan mahrum qilgan narsa kibr. Ular biz ilm o'qiyapmiz deydida, unga shu Allohning oyatlarini ichidagi mag'zini, Rasulullohning hadislarini ichidagi hikmatni o'zini tilida tushuntirib yuritgan odamlar eshitishmaydi. Ozroq bir arabcha o'qigan kishi bo'lib qolib yoki arabcha o'rganayotgan kishi bo'lib qarasangiz, 20 yil nahv o'qiydi, sarf o'qiydi yoki boshqa shunga o'xshagan boshlang'ich ilmlar o'qib yuraveradi. Yoki arablardan eshitaman deydi, arablardan eshitsa o'zi to'g'ri tushunmaydi ham ichidagi mag'zini. Sunnatni hikmatga aylantirib berilishlikni tushunmaydi. Keyin bir payt ko'rasiz, bitta kitobni topib chiqadi, arabcha kitob zo'r ekan mana shu kitob deydi. Uni ichidagi gapni uni o'zini tilida ulamolar va 10 yil avval aytib qo'ygan bo'ladi aslida qarasangiz. U esa kibr qilib eshitmay yurgan, o'qimay yurgan. Mana shunaqa bo'lmaydi odam. O'zingni uyingga kirib turgan bugungi kunda mana internet orqali boshqa Allohning oyatlarini tilovati, uni mag'zi yoki Rasulullohning hadislarini hikmati eshit o'shani tushun, amal qil. Ba'zilar o'zi mahrumlik etmagandek ahli oilasini ham mahrum qiladi, eshitmadi. Farzandini ham mahrum qiladi, eshitmadi deydi. Mana bu mahrumlik Alloh oyatda ana shuni zikr qilishga buyuryapti. Endi Ibn al-Arabiy rahimahulloh mana shu oyatdan bir foyda olganlar. Bu ham juda muhim. Alloh Rasulullohning ayollariga aytyaptiki, sizlar shu uyda tilovat qilinayotgan oyat va hikmatlarni zikr qilib odamlarga aytib berishinglar kerak deyapti. Shunda olganlar. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylarida bir oyat o'qib bersalar yoki bir hadis aytib bersalar, keyin ummatga chiqib uni takror ummatga aytib berishlari Rasulullohga farz bo'lmagan.
Onu yetkizib berish Rasulullohning ayollarining vazifasi bo'lgan edi. Shu uchun ham 9 ayollari bor Rasululloh. Shundan bir foyda endi. Bugungi kunda ham da'vatchilar, ulamolar bir Allohning oyatlarini sharhini, tafsirini, Rasulullohning hadislarini sharhini xonadoniga, o'zini xos davrasidagi shogirdlariga yetkizib berishligi undan Allohning huzurida mas'uliyat soxta qiladi. Ummatga chiqib uni taqatib berish uni xonadonini, atrofidagilarning vazifasi. Alloh u odamdan ertaga butun ummatga sen yetkizib bermading bitta-bitta deb so'ramaydi. Uni atrofidagilardan so'raydi. Bu senga aytdi, sen nimaga zikr qilmading deydi. Bunda hatto mana xotinning vazifasini Alloh aytayapti Rasulullohga qarang. Rasulullohning sunnatlarini, Rasulullohga tushgan oyatlarni zikr qilib berish kimning vazifasi bo'ladi? Ummul mu'minillar vazifasi, vazifasi. Sizlar shuni odamlarga zikr qilib berasizlar deyapti. Demak, kengdan xuddi shunday bo'ladi Rasulullohdan kengdan. Bitta odam o'zi hamma narsaga ulgurmaydi, hammaga yetkazib chiqishga Allohning oyatlarini, Rasulullohning sunnatini. Endi mana shu oyatda Qur'oniylar toifasiga bir raddiya bor. Chunki Alloh oyatda Allohning oyatlari va hikmatni yetkazib beringlar deyapti, qarang. Demak, Allohning oyatlaridan hikmat boshqa narsa. Uni sunnat deb tafsir qilmasak, boshqa hech narsa deb tafsir qilinmaydi. Nima bo'ladi aks holda aytdik? Qur'oniylar aytishi bo'yicha Qur'ongina saqlanib qolganmish, sunnatga ishonch yo'g'imish. Xo'p, Qur'on saqlanib qolganiga ishonchingizlar komilmi? Siz ha dedi. Unda kel mana. O'sha saqlanib qolgan Qur'ondan bitta oyat senga sunnat ham saqlanib qolishligiga Alloh ishora qilib qo'yibdi, hikmatni ham zikr qilinglar degan mana. U sunnat dedik. Demak, shu hikmat zikr qilingan Allohning buyrug'iga binoan. Qur'onga iymon keltiraman desang, u seni majbur qiladi mana hikmatga, ya'ni sunnatga iymon keltirishga. Keyin Alloh oyatni o'zining Latiful Xabir ismi bilan yakunlaydi qarang. Innalloha kana latifan xabira, Alloh latif va xabir bo'lgan zotdir. Nimaga bu ikki ism bilan yakunlandi oyat? Buning uchun biz o'zi latif nimaligini tushunishimiz kerak. Xabirni bilamiz, xabardor degani. Latif degani maxfiy uslublarda yaxshilikni yetkazuvchi va maxfiy uslublarda yomonlikni artuvchi degani. Misol uchun, buni tushunishimiz uchun Yusuf alayhissalom qissasini qaraylik. Akara uchun o'ldirmoqchi bo'lyapti. Avrob olib ketishdi otalaridan. Quduqqa tashlashdi. Odamlar uchun qul qilib sotib oldi, qul bo'ldilar. Ayol tuhmatiga qoldi, qamoqqa kirdilar. Keyin vazir bo'lib chiqdilar. Shular hammasi Allohning rejasi bilan ketayotgan bo'lgan ekanmi? Ko'rinishidan qarasangiz yomonlik. Yoshligidan uch kun ko'rmayapti, quduqqa tushyapti, qul bo'lyapti, qamalyapti va hokazo. Tuhmatga qolib. Lekin o'shani asnosida maxfiy ko'rinishda Alloh uchun rahmatga qarab olib ketayotgan ekan. Ko'rinishidan yomonlik bo'lgani bilan Alloh uchun maxfiy uslubda yomonliklardan qutqarayotgan bo'lgan ekan. Ana shu qissani oxirida keyin qarang. Yusuf alayhissalom nima dedilar? Inna robbi latifun lima yasha. Albatta Robbim istagan narsasida ana shunday latifdir dedilar. Shu qissani oxirida o'zlari aytib bergan Yusuf alayhissalom shuni. Ya'ni latifdir degani o'ta maxfiy ko'rinishda yomonliklarga qarab olib ketayotgandek yaxshilikka olib ketadi. Yoki yomonliklar orqali yomonlikni daf qiladi. Kattaroq yomonliklarni. Kichkinaroq yomonlik bilan daf qiladi. Ana shu ishi Allohning latifligi deyiladi. Endi ana bunda hozir tushunamiz. Nima uchun Alloh shu ummul mu'minlar va ular orqali qiyomatga qadar kelayotgan ayollarga qaratilgan oyatlarda shu latif ismi bilan yakunlayapti? Chunki ko'rinishidan ularga yoqmaydigan hukmlar bo'lsa ham, hijobga kir, erkaklardan uzoq bo'l, ovozingni pastlat, Qur'on o'qi, uyda hadis o'qi, uni yetkiz ummatga. Qiyin bular, mashaqqat hammasi. Ehtimol yoqmasligi mumkin sizlarga degan. Lekin sizlarga ana shu dunyo oxiratda rahmatiga olib boradi Allohdir. Mana shu narsalar. Alloh shunaqa qilib latif ismi bilan sizlarni yomon ko'rgan narsanglar bo'lsa ham yaxshiliklarga olib boradi. Degan ma'noni berish uchun Alloh oyatni latif ismi bilan yakunlayapti. Va xabir degani ana shu mayda-chuyda tafsilotlardan hamma yomonligi va yaxshiliklardan Alloh xabardor. Shuningdan latif ismi odatda xabirga bog'lanib keladi. Demak, ayolni uyga o'tirishlikka buyurish uni qamash emas, Allohning lutfi marhamatidan
Ayolda hijobga kiygizish uni qamash emas, Allohning lutfi marhamatidan va uni ko'chib yurib ochiq sochib yurmasligi ham unga erkinligini cheklash emas, Allohning unga lutfi marhamatidan. Xuddi shunday yana Allohning bir lutfi marhamatlaridan ayollarni ba'zi narsalarda erkaklar bilan tengmas degan. Ana u ham Allohning lutfi marhamatidan. Lekin aksar masalalarda asli erkak ayollar bilan tengligi. Bu ham ularga Allohning lutfi marhamatidan. Shuning uchun endi keyingi oyatda ana shu masalaga urg'u beriladi. Asli islomda erkaklar bilan ayollar teng, ko'p huquqlarda. Erkaklar afzalligi istisnoiy holat xolos. Uni olib olib islom ayollarni erkaklardan ajratadi deb da'vo qilishga haqqi yo'q hech kimga. Shuning uchun mana keyingi oyatga qarasa 25-chi oyatda Alloh 10 ta sifat keltiradi. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات وانت صفات من قريب Muslim erkak, muslima ayol, mu'min erkak, mu'mina ayol, itoatgo'y erkak, itoatgo'y ayollar, sodiq erkak, sodiqa ayollar, sobir erkak, sobira ayollar, xushu qiluvchi erkak, xushu qiluvchi ayollar, sadaqa qiluvchi erkak, sadaqa qiluvchi ayollar, roza tutuvchi erkak, roza tutuvchi ayollar, avratlarni saqlovchi erkaklar va saqlovchi ayollar, Allohni ko'p zikr qiluvchi erkak va ko'p zikr qiluvchi ayollar. Hammasida erkak bilan ayolni teng keltirgan. İslam'da asli tenglik demeydi. Afzallik, bazı sanoqlik, barmoq bilan sanoqlik, istisnoiy holatlarda bor, xolos. Buni aytishimizning sababi, bugun bazı shunaqangi, o'sha islomni yomon ko'rib, yomon ko'rsatadigan odamlar, islomda ayollar huquqi toptalgan deb da'vo qilib chiqadi-da. Nimasi toptalgan? Mana teng hammasida erkak ayol, erkak ayol teng qilib keltiryapti. Mana mavzu avvalda Allohning so'zini o'qidik. لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَ Erkakka kasb qilgan nimasi bo'lsa bor, ayolga ham kasb qilgan nimasi bo'lsa bor degan. Dunyo oxiratda ya'ni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam an-nisa shaqoiqur rijal, ayollar erkaklarning bir bo'lagi dedilar. Nimasi ajratildi? Va ulamolarda bitta qoida bor. Al-aslu ma sabata fi haqqir rijali sabata fi haqqin nisa. Asl erkaklar haqqida nima sabit bo'lsa, ayollar haqqida ham o'shanda sabit. Bu islomni yomon ko'rsatishda o'zimizning ichimizdagi ba'zi johillar o'shalarga yordam beradi. Ular istisnoni olib asos qilib ko'rsatadi. Masalan, islomda ham shunday, erkak bilan ayol teng huquqli desangiz, biri sochi tikka bo'lib chiqadi. Sen nima deding? Islomda ayol bilan erkak teng huquqli emas deydi. Nima deding? Teng huquqli emas desangiz, o'zi turtdi narsa bor yo'q qarasangiz. Miros, guvohligi ikkita ayolniki, bitta erkaknikiga tengligi. Va endi ba'zi shunga o'xshagan narsalar barmoq bilan sanoqlik. A shuni ko'tarib chiqib endi. Islomdan odamlarni nafratlantirayotganlarni tegirmoniga suv quyib, islomda ayol erkak teng huquqli emas deyishsiz kelibsiz. Shuncha teng huquqlilik turganda mana qarang. Nimaga istisnoni olib asos qilib olasiz? Asos erkak bilan ayol teng huquqlilik ekan mana. Teng huquqli emaslik esa u istisno ekan. Ba'zi barmoqlik sanoqlik narsalarda. Shuning uchun mana shu oyat tushgan aslida. Ayol bilan erkaklarning tengligiga ishora qilib, bu haqida sabab nuzulida keladi Imom Ahmad rivoyatida. Ummu Saloma onamiz aytganlar: "Malana la nuzkir fil Qur'oni kama yuzkar rijal." Nega biz erkaklar zikr qilingani kabi ayollar zikr qilmaymiz hech Qur'onda deganlarda? Mana shu oyat tushgan. Nimaga zikr qilmas ekansizlar? Bir xilsizlar erkaklar bilan. Yana bir rivoyatda Imom Tirmiziy rivoyatida Ummu Umaro degan ayol shunaqa deb so'ragan. Hamma narsa erkaklarga ekanda, ayollarga hech vaqo yo'qmi deganda, mana shu oyat tushgan ekanlar. Imom Tirmiziy rivoyati. Yana bir rivoyatda keladi. Asmo binti Umays Habashistondan qaytib kelgan paytlarida ayollardan borib so'raganlar. Hech biz ayollar haqimizda ham oyat tushdimi deganlar. Ayollar yo'q deyishgan. Shunda Rasulullohga borib aytganlarki, "Ya Rasululloh, innan nisa'a la fi khaybatin va khusran." Ayollar xarob bo'pti, ziyon ko'ribdi. Nimaga degan Rasululloh? Chunki men shuncha yil hijratda yurib qaytib kelsam, hab, loaqal bitta oyat tushmadi biz haqimizda deganlar. Shunda mana shu oyat tushgan.
Hammadan nimaga tushmaydi? Hamma narsada bir xil sizlar. Demak, Alloh bunda ishora qilib qo'yganki, sizlar haqqinglarda shu paytgacha oyat tushmayotganining sababi erkaklar bilan teng edinglar. Erkaklarga aqimus solati sizlarga ham tegishlikdi o'sha. Atu zakat sizlarga ham tegishlikdi. Roza tutinglar esa sizlarga ham tegishlikdi. Shuning uchun sizlarda alohida zikr qilinmagandi. Asl tengligingizlar uchun degan ma'noni ishora qilib mana shuning uchun asli ayollar haqida tushgan oyat bo'lsa-da mana shu. Ahzob surasining 35-chi oyati. Erkak ayol, erkak ayol, erkak ayol 10 ta sifatni hammasini yonma-yon zikr qildi. Bu oyatdagi 10 ta sifat tafsiloti alohida bir mavzu bular. Inshaalloh keyingi darsda mana shu sifatlardan davom ettiramiz. 35-chi oyatning avvalidan. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allohu a'lam.